Assalamu alaikum aziz dostlarım. Ama yaxşısız halıma duyurubdum. Rozalar bilan çarçamasan, qiynalmasan yurtsizlar non haqida video qilgandik, obzorni beryapmiz. Nonni haqiqatan o'zimiz yopib yeymiz, hamma ham yedi. Baribir mazali, shirin bo'ladi. O'zingiz qilib tayyorlab, pishirib yegan nonlarga yetmaydi, to'g'rimi? Endi kundalik magazindan un, choy olib kelib, shularni video qilgandik, o'shani ham chiqargandik obzorini. Prekrasniy ujin bu Peterdan kelgan video bo'lgandi, buni ham qo'ygandik. Chiroyli gullar. Hamda mineralga tish emal uchun juda ham yaxshi ekan, mineralga ichish kerak ekan, emalni saqlab turish uchun. Bu haqida gapirib o'tganmiz. Sanachinka ayva shu rogalikni ichiga bexina murabbosini solib pechenye tayyorlaganmiz. Hammaga sog'lik, salomatlik tilab qolaman. Parvoz.